Allohim, ko'zlarimning nuri, umr yo'ldoshimni senga omonat qilaman. Ularni xafa qiladigan, dilini og'ritadigan nimadir bo'lsa yordam ber. Yaralariga malham bo'l. Dardlarini yengillatish faqat sening qo'lingda. Baxtli his qilganlarida baxtlarini yanada orttir. Zero ular baxtli bo'lsalar, men ham baxtli bo'laman. Meni ularga chiroyli muomala qiladigan, ularni rozi qiladigan rafiqa qil. Bizni ajrashishimizni istagan, bizga hasad qilgan kimsalarni bizdan uzoq qil. Ya Jabbar, umrim yo'ldoshini senga ibodat qiluvchi va ne'matlaringga shukr qiluvchi bandalaringdan qil, ya Robbim. Juftimni, meni va farzandlarimizni, ahli oilamiz va davomchilarimizni o'zing rozi bo'ladigan qullaringdan qil. Turmush o'rtog'imning o'tgan, kelajak, maxfiy va ochiq gunohlarini avf et, ya G'afur. Ularning sevgisini mening qalbimda, mening sevgimni ularning qalbida doimiy qil. Ya Vadud, qalblarimizni sening sevging bilan birlashtir.